Biroq aynan valyuta oqimini ko'paytirish uchun xizmat qiladigan piyoz eksportiga to'xtaladigan bo'lsak, ayrim taqiqlar ham qo'yiladi. Xo'sh, bunga sabab nimada iborat? Jahon andozalariga mos bir tizim aniq bir tashkilot yo'qki, O'zbekistondagi aholi 1 yil ichida qancha miqdorda piyoz iste'mol qiladi va undan oshiq qanchasini biz eksport mahsulot hajmi to'liq o'rganilmagan. Bu bir necha yillardan beri bo'lib kelayotgan muammolardan. Eksport bo'yicha mahalliy va dunyo hamjamiyatidagi voqealar haqida tanishtirib o'tamiz. Butunjahon savdo tashkiloti xulosasiga ko'ra, pandemiya sabab qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdosi 30%ga tushib ketishi mumkin. Hozirgi sahifamizda shu kabi jahon hamda mahalliy eksportdagi yangiliklar bilan tanishtiramiz. Real holatga ko'ra, iyun oyida 64 ming tonnaga yaqin bo'lgan O'zbekiston meva-sabzavotlari xorijga eksport qilindi. Ha, bu yomon ko'rsatkich emas albatta, biroq ayni bu yo'nalish ham muammolardan xoli emas. Tasavvur qiling, bizni fermerlarimiz, dehqonlarimiz piyoz yetishtirishadi. Qancha zahmat, mehnat berishadi ayni shu mahsulot yetishtirish uchun. Biroq daromad olishga kelganda esa ayrim kamchilikka, xatoga yo'l qo'yishadi. Xo'sh, muammo nimada? Biz ayni shunday muammolarni o'rganish maqsadida hozir Ўрмонали Усмоновга murojaat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muammolar deganda, keling o'sha umumiy muammolarga e'tibor qarataylik. Asosan nimalar? Demak, bu birinchi navbatda bizni ichki iste'mol bozorimiz va tashqi eksportga chiqadigan, ya'ni eksport bob qanchalik mahsulot chiqib ketish jarayoni umumiy demak hajmi, mahsulot hajmi to'liq o'rganilmagan. Bu bir necha yillardan beri bo'lib kelayotgan muammolardan. Ikkinchi muammomiz bu shu boy aytib o'tdim, yetishtiruvchi shu mahsulot yetishtiruvchi dehqonlarimiz bilan o'sha mahsulotlarni olib dunyo bozorlariga chiqadigan bozorlarda mahsulotni ya'ni tayyorlab berish jarayonlari bor. Ya'ni eksport oldi mahsulotlarni tayyorlash jarayonlari. Mana shu jarayonlarda bo'ladigan to'siqlar. Ikkinchi, uchinchi masala bu o'sha dehqonlarimiz, yetishtiruvchilarimiz tarafdan o'zlari tomonidan yo'l qo'yiladigan, endi kamchiliklar deya qolaylik, xato demaymiz, ya'ni yangilikka intilish yo'qligi. Bularni hammasi yig'ilib kelib, siz aytgan mahsulotdan nega foyda ola olmaydi degan savollarga ma'lum bir ma'noda javob beradi. Mutaxassis sifatida nima deb o'ylaysiz? Aynan bizning respublikamiz mahsulotlarini yetishtirish, aynan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini, shuningdek, zaxirani to'plash bo'yicha yetarlicha imkoniyatga ega. Biroq, aynan valyuta oqimini ko'paytirish uchun xizmat qiladigan piyoz eksportiga to'xtaladigan bo'lsak, ayrim taqiqlar ham qo'yiladi. Xo'sh, bunga sabab nimada iborat? Jahon andozalariga mos bir tizim shakllanmagani. Ya'ni dehqon qaysi paytda yetishtiradi, qancha mahsulot, qancha maydonda va u qanaqa mahsulot yetishtiryapti, qancha qismi eksport bob, qancha qismi faqat ichki bozor uchun yaroqli. Tadbirkorlar qaysi joyda ushbu yetishtirilayotgan mahsulotga talab bor? Ya'ni qayerda o'sha mahsulotni qancha hajmda olishligi mumkin? Ya'ni aniq bir tashkilot yo'qki, O'zbekistondagi aholi 1 yil ichida qancha miqdorda piyoz iste'mol qiladi va undan oshiq qanchasini biz eksportga yo'naltira olishimiz mumkin. Bularning hammasi piyoz yetishtirilib zaxirada turganda emas, piyoz ekilishdan avval aniqlashtirish kerak. Keling endi xorij bozoriga to'xtalib o'tsak, aynan O'zbekistonda yetishtirilgan piyozlarni yuqori tannarxda sotilishi uchun aynan bizning tadbirkorlarimiz yoki fermerlarimiz nimaga e'tibor qaratishlar lozim? Balki bizning hukumatimiz tomonidan qaysidir takliflar, o'rganishlar kelib chiqqan holda yondashish kerakdir. Yer, suv resursi, insonlarni aralashuvi mahsulotni borgan sari tannarxini balandlashishga olib keladi. Jahon mana raqobat haqida gapiryapmiz, nimani o'rganish kerak? Shu chet elda olib borilayotgan eng zamonaviy ilg'or texnologiya va o'sha yetishtirish tajribalarini O'zbekistonga joriy qilish kerak. Ўрмонали aka, mana hozir bizning suhbatimiz davomida bir qancha muammolarni yuzaga chiqishiga o'sha sabab bo'ldingiz. Xo'sh, ayni shu muammolarga yechim sifatida qanday takliflarni berasiz? Faqat ilg'or texnologiya, ilm hozirgi bo'layotgan qanaqa navlar yetishtirilyapti, qanaqa texnologiyalar qo'llanilyapti, qanaqa talab bor,
chet elda O'zbekistondan qanaqa piyoz ko'rishni xohlayaptilar? Qanaqa o'lchamda, qaysi vaqtda, oyni qaysi oyida va qanaqa davomiylikda, ya'ni har oyda qancha tonnani va'da qilingan bo'lsa, va'da qilingan tonna o'sha vaqtda yetib borish kerak o'sha mahsulotga. Bularning tizimini hammasi yangilangandagina ma'lum bir o'sha muammolarni yechishga qo'limizdan kelishi mumkin bizni davlatimiz, yetishtiruvchilarimiz. Ўрмонали aka, demak, sizni mazmunli suhbatingiz uchun albatta tashakkur bildiramiz. Siz mahalliy va dunyoda ro'y bergan iqtisodiy yangiliklar, shuningdek, agrar savdo o'zgarishlari bilan eksport ekspressda tanishdingiz. Biz raqamlarni emas, ularni jamiyatga ta'sirini tahlil qilamiz. Keyingi ko'rsatuvda esa siz hokimliklarga qo'yilgan eksport rejasi haqidagi reportaj va shu kabi ma'lumotlar bilan tanishishingiz mumkin. Demak, ko'rishguncha, omon bo'ling. Xayr.